assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar bugun 29. to'qqizinchi iyul bankda va bozorda dollar rubl kursini tanishtirib o'tamiz bugun markaziy bankda 100 dollarimiz 1 million 90 ming so'm hamkor bankda sotib olish 1 million 92 ikki ming so'm sotish esa 1 million 96 olti ming so'm bugun markaziy bankda yuz yevromiz bir million bir yuz yetti ming so'm hamkor bankda sotib olish 1 million 50 ming so'm sotish esa 1 million 140 yuz ming so'm bugun markaziy bankda 1000 rublimiz bir yuz so'm hamkor bankda sotib olish bir yuz so'm sotish esa bir yuz so'm bugun bozorda 100 dollarimiz 1 million to'qson ming so'm sotish esa 1 million bir yuz so'm bugun bozorda 1000 rublimiz bir yuz so'm sotish bir yuz so'm qozog'iston tangasi yigirma ikki so'm sotish yigirma to'rt so'm bu o'zbekiston vaqti bilan soat 9.00 nol nol holatga ko'ra edi siz videoni ko'rayotgan paytingizda valyuta kurslari o'zgargan bo'lishi mumkin e'tiborlaringz uchun rahmat sog' va salomat bo'linglar